kimyoviy bog'lanish 57 test sulfit kislota molekulasi tarkibida sigma bog'lan hosil qilishda qatnashgan s p sp 2 va sp 3 orbitalar sonini aniqlang Xo'p. demak gibridlanmagan s va gibridlanmagan P orbitalarini va SP2, sp 3 gibridlangan orbitallarni topishimiz kerak ekan sulfit kislota demak H2 SO3 ikkita kislorod vodorod bilan bog'lanadi va oltin gugurt bilan bog'lanadi bitta kislorod oltin gugurt bilan bog'lanadi mana shu struktura demak oltin yugurtda bilamizki oltita elektron bor tashqi qavatda bir jufti demak bog'lanishda ishtirok etmagan va mana bu yerda to'rtta elektroni bog'lanishda ishtirok etgan bog'lanishda ishtirok etgan demak sigma bog'lanishni so'rayapti bizda faqat sigma bog' bu sigma bog' bu sigma bog' bu sigma bog' bu yerda bittasi pi bittasi esa sigma bog' demak faqat sigma bog'larni qarashimiz kerak xo'p demak sulfit kislota molekulasini yozdik sigma pilarni aniqlab oldik endi gibridlangan gibridlanmaganni aniqlashimiz kerak mana bu yerda kislorodni ikkita elektroni bor va yana bir juft ikki juft elektronni işte yani. gibridlanishda ishtirok etmagan ikkita orbitalda turibdi Da, boylu. Boylu. Kislarut. bu yerda gibridlanishi to'rtta orbital bo'ldi to'rtta orbital bo'ldi sp 3 bo'ldi kislorod bu kislorod ham xuddi shunday ikkita elektroni bog'lanishda ishtirok etgan ikkita orbitali va ikkita orbitali juft elektronlarga ega bo'lgan ikkita orbitali bog'lanishda ishtirok eta olmaydi va bular ham gibridlanadi to'rtta orbital gibridlansa sp 3 bo'ladi sp 3 gibridlangan bo'ladi ho'p endi bizga mana bu bog'lanishda ishtirok etmaganlar kerak emas faqat sigma bog'ini hosil qilishda ishtirok etgani kerak sigma bog'ini mana de. bu sigma bog'ini bir tomonida vodorodni s gibridlanmagan orbital turibdi bu yerda ham xuddi shunday vodorodni s gibridlanmagan orbital bir tomonida esa sp 3 kislorodni gibridlangan orbital turibdi demak boshqa s yo'q ikkita s bor demak endi bu sigma bog'iga qaraydigan bo'lsak bu sigma bog'ni ikki tomoni ikki tomonida demak gibridlangan orbitala turibdi oltin gurutni gibridlanishini hisoblaymiz bir ikki demak bitta orbital ikkita orbital uchta orbital to'rtta orbital demak s p uch gibridlangan bu kislorodnin gibridlanishini hisoblaymiz bittasi pi demak buni hisoblamaymiz sigmani hisoblaymiz faqat va ikki juft elektron ikkita orbitalni hisoblaymiz bir ikki uch sp p ikki gibridlangan demak mana bu sigma bog'ining ikki tomonida sp 3 orbital bu yoqda ham s p uch orbital bu yoqda ham s bu uch orbital demak sp 3 orbitali soni sigma bog'da 1 2 3 4 5 6 va mana bu yerdagi bilan yetti sp larning soni 7 ta bo'ldi hop sp 7 ta bo'ldi 2 ta s bo'ldi s sp uch ta bo'ldi va mana bu s bitta mana bu sigma bog'dagi bu sp sp 2 kislorod sp2 ikki bitta sigma bog'da demak pi yo'q sigma bog'da pi bo'lmaydi demak pi 0 bo'ladi demak ikkita s degan javob hammasida ikki turibdi pi 0 degani a va d to'g'ri ketyapti hozircha bular xato bo'ldi Xo'p, endi sp 2 sp 2 ikkibia bitta chiqdi sp 2 1 degani bu d javob bo'ldi demak bu xato bo'ldi a variant demak sp 2 ikkita degani uchun va sp 3 7 ta. mana bizda ham sp 3 7 ta chiqdi va d javob to'g'ri bo'ldi demak s 2 ta, p 0 ta, sigma bog'da P bo'lmaydi mana bu yerda P bog'da bo'ladi P. pi ikkita P bor mana bu yerda bu P bog'da sigma bog'da emas bizarga aytyaptiki sigma bog'ini hosil qilishda deyapti de. sigma bog'ini hosil qilishda pi gibridlanib ketadi yoki sp yoki sp ikki yoki sp p uch ko'rinishida o'sha uchun sigma bog'ini hosil qilishda pini o'zi pi ko'rinishida ishtirok işte, etmaydi pi bog'ini hosil qilishda pi orbital bo'lishi mumkin gibridlanmas gibridlanmasdan qolishi mumkin demak to'g'ri javob d bo'ladi